mana hozir ba'zi narsalarni kuzatyapman kuniga mingta ikki mingta odam chiqib ketyapti chiqib ketayotgan odamlarni aksariyati kallalar ya'ni bittasi germaniyada o'qigan bittasi amerikada o'qigan kelib shu yerda xizmat qilaman degan odamlar tolibon umumiy af e'lon qildi to'xtanglar qolinglar bizga xizmatda davom etaylik deyapti lekin informatsion xabar tolibon qotil terror deb yotibdi tolibonni ha xatolari bor tan oladi hamma uni lekin terror tashkiloti deb e'lon qilingan tashkilotlar o'zlari bostirib kirgandan keyin qarshi chiqqan odamni terrorist deydida de. unga ishonib ketavermasligimiz kerakdi agar bizga bostirib kirsa terrorist bo'ladi bizga bostirib kirsa ho'p amerika bostirib kirdi nima u terrorist o'zlarini qonunlari bo'yicha o'zi terrorist dunyoda yagona davlat bor hech kimdan so'ramasdan harasimaga borib atom tashlagan kim terrorist bular terrorist iroqda atom bomba bor ekan deb oddiy informatsion narsani chiqarib axborotni ah kirishi bir yarim million odamni o'ldirishi bo'lgandan keyin saddamni ham osib bo'lishgandan keyin qidirib topisholmadi keyin aytishdiki uzr kechirasizlar istoчник xato xabar bergan ekan deydi shu bilan qutuldimi bular terrorist aslida bosgan odamlar endi boshqa jihatdan agar biz diplomatik aloqalarda to'g'ri e, ishni olib borsak aql bilan ish qilsak e, baribir qo'shnimiz bu o uzoqdan kelgan odam do'st bo'lmaydi bizga bu qo'shni bari baribir qo'shni to'g'ri kelishib olsak ishlarimiz o'ngidan keladi ha qo'shningiz tinch bo'lgandan keyin qolgan ishlar o'rniga ketadi bu regionda xuddi arab bahoriga o'xshagan o'rta osiyo bahori uyushtirish rejalari bor deb o'ylayapman man o'shanga biz agar labbay demasak ular eplolmaydi bizni ichimizda kimdir labbay deb quloq solsa unda bu ish bo'lishi mumkin ayniqsa shuning uchun yoshlarni ko'p e, ideologik ma'noda man ogohlantiraman ko'zinglarni ochinglar oddiy gap abu hanifaga hadis yetib bormagan fihil akbar abu hanifini kitobi emas bular oddiy gaplar lekin bu gapni orqasida o'sha harakatni debochasi bor boshlang'ichi bor birinchi shuni tashlab qo'ygandan keyin ichimizda ixtilof boshlanadimi san noto'g'ri san to'g'ri san adashgan san murtad san kofirga o'tgandan keyin bir biriga mush bo'ladi jiqqa mush bo'lish e, periyodga kelgandan keyin orqadan turib mana qurol ot deydi